أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين summa amma bad baqara surasining ellik oltinchi oyatida olloh aytadi so'ngra sizlarni o'liginglardan keyin tiriltirdik deydi va anfol surasining o'n birinchi oyatida val qalbinglarni bog'lashligi ya'ni mustahkamlash uchun deydi va yana jin surasining to'rtinchi oyatida jinlarning so'zlarini keltirib aytadiki ular aytishardi bizning ahmoqlarimiz ollohga haddan oshiq gaplarni gapirar edilar va sofat surasining ellik olti va ellik yettinchi oyatlaridayoki sizlarni ochiq dalilinglar bormi agar rostgo'y bo'lsanglar kitobinglarni de keltiringlarchi deydi va maryam surasining qirq sakkizinchi oyatidaibrohim alayhissalom so'zlarini keltiradi u şey kishi aytgandilar men sizlardan va sizlar ollohni qo'yib sig'inayotgan narsalaringdan uzlat qilaman chetlanaman va furqon surasining qirq beshinchi oyatida qaramaysizmi robbingizga soyani qanday cho'zadi deydi va tavba surasining qirqinchi oyatidabu ikkilari payg'ambar va abu bakr ya'ni g'orda edilar sheriklariga sohiblariga aytardilar xafa bo'lma albatta olloh biz bilan derdilar bugun yigirmanchi 20. may ikki ming yigirma uchinchi yil kaf surasining tafsiridan ikkinchi bo'limni o'rganamiz bundagi mavzular yuqorida o'qilingan oyatlardan ishora qilingan mavzular birinchi mavzu ashobul kafni olloh uzoq uyqularidan keyin tiriltirishi ikkinchi mavzu alloh ularni qalbini mustahkamlaganligi zolim podshoh oldida turib haqni ayta olganliklari uchinchi mavzu qavmlari va o'sha podshohlarini ollohga noloyiq gaplarni gapirishligini malomat qilishliklari to'rtinchi mavzu ular qavmlaridan o'sha shirk gaplarga hujjat talab qilishliklari beshinchi mavzu tortishuv foyda bermagach ular qavmlardan va ularni dinlaridan uzlatga ya'ni xilvatga chiqqanliklari oltinchi mavzu olloh keyin ularni o'sha xilvatlari g'orlarida soyalab boshpana berganligi yettinchi mavzu ularni g'ordagi ba'zi holatlari o'tgan darsda ashobul kaf muqaddimasini boshladik shundan o'n birinchi oyatga yetib kelgan ekanmiz olloh aytadiki shunday qilib g'orda bir necha adad yillar ularni quloqlariga urdik quloqlariga urdik ya'ni quloqlariga devor urdik parda urdik nima uchun endi ularni quloqlari zikr qilinyapti desak chunki inson odatda uyg'onib ketishi quloqdan bo'ladi baqir chaqir shovqin surondan uyg'onib ketadi ashobul kaf uyg'onmasliklari uchun olloh ularni quloqlarini yopib qo'ydi ana shundan quloqlariga urdik ya'ni quloqlariga yani parda tortdik deyilyapti g'orda inson qulog'i uni uyg'onish a'zosi ekanligiga yana bir misol nabiy sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar rasulullohdan bir kishi haqida so'raladi ki kechasi bilan uxlasa bir odam namoz ham o'qimasa rasululloh aytadilarki bunday odamni qulog'iga shayton bav qilib ketibdi deydilar ya'ni endi u namozga turolmaydi maqsad inson uyg'onishi quloqdan bo'lar ekan mana shuning uchun shayton shu yerga bavul qilib ketar ekan tahajjudga bomdodga turolmaslik uchun va mana bu yerda ashobul kaf ham olloh quloqlarini yopib qo'ydik deyapti uzoq yillar uxlashliklari uchun ya'ni endi bundan chiqadiki ular o'lmagan qattiq uyquga ketishgan hozirgi zamonda aytganda hushsizlik koma deydiku shunga o'xshagan holat bo'lgan endi aslida bu ollohni mo'jizasi bilan bo'lgan to'g'ri lekin voqelikda shu narsa vujudga kelgani qonuniy jihatdan bunday ish insonda sodir bo'lishi mumkinligiga dalil nima demoqchiman bugun insonlar astronomlar xususan kosmonavtlar o'zga sayyoralarga sayohat qilishlikni istashadi faqat masofa juda uzoq oddiy eng yaqin sayyora marsga borishligimiz uchun ham olti oylar vaqt kerak tabiiyki buncha vaqt ichida kosmonavtlarga ozuqa olib ketish mashaqqat ular uyg'oq turganda ular keyin quyoshdan nürler kelayotgan nurlar bilan nurlanib qolishliklari shundan ularda saraton kasalliklari kelib chiqishligi uchratiladi shuning uchun bir yechimni o'ylashyapti şey hozir sun'iy uyquga ketqizish ularni bir apparat mexanizm ichiga solib qo'yilinadi ular o'sha mexanizm ichida yuzlab yil muzlab uxlab turadilar keyin yetiladigan marraga yaqinlashganda u uyg'otiladi keyin o'sha holatda ular oziq ovqat tejigan yo'lda kislorod tejalgan va boshqa jismlari qarishdan saqlangan va nurlanish quyosh zarrali nurlaridan saqlangan va boshqa narsalar shu bilan amalga oshadi deb hayol qilishadi bu hali ilmiy hayol faqat voqelikda amalga oshgan narsa emas lekin aytyapmanki agar bir kun shu narsani amalga oshirishsa bu amalga oshishligi mumkin shunda bilingki qur'onda bu narsa aytilgan ko'pincha ba'zi johillar sizlar hamma narsa kashf qilingandan keyin qur'onda aytilgan deb chiqasizlar biror narsani o'zi vujudga avval ham aytgan joyinglar bormi deydida o'shalarga de, ayting mana hali inson sun'iy uxlatishlikni yillarcha ya'ni kashf qilgani yo'q aytaylik kashf qilgan taqdirda ham aytingki mana ollohni kitobida bor ashobul kaf ana shunaqa uxlatiliganlar quloqlari yopilib uch yuz yildan oshiq muddat bu voqeani jarayonni aslida tabiatni misollarini ko'rishimiz ko'p juda judayam misollar bor masalan ba'zi hayvonlar qish bilan uxlaydi ayiqlar hasharotlardan chumolilar hatto ba'zi baliqlarni ko'rasiz qahatchilik ka, uh, paytida loyni ichida muzlab uxlaydi qotib qoladi ya'ni qaqshab loyni ichida kesakdek bo'lib qoladi ursangiz sinib ketadi lekin ustidan suv quying harakatga keladi agar o'sha loy holatdi qo'yib qo'ysangiz yillab turaveradi ba'zilarini ko'rasiz muzlab turadi muzlatgichga solib qo'ysangiz o'lib qoldi deb o'ylaysiz muzlagan holda turaveradi lekin iliq suv quying shu zahoti harakatga keladi alloh tabiatdagi mavjudotlarda mana buni misolini ko'rsatib qo'ygan ashobil kaf ham mana shunga o'xshagan hodisa sodir bo'lgan va bunga insoniyat bir kun erishishi mumkin bu qonuniy jihatdan ya'ni kavniy qonunlar jihatidan bo'lishi mumkin narsa ekan ashobi kaf boshidan o'tkazish endi ular demak hozir shu yerda go'yoki ki, kelajakka ki, safar qildi bir necha yillar insonlar aytadiku vaqt mashinasini ixtiro qilinishi shar'iy jihatdan imkoni bor narsami biz ilmiy jihatdan aytmayapmiz u boshqa lekin shariat shunga nima deydi yani shu bo'lishi mumkinmi mü deganda de? vaqt mashinasi yoki kelajakka safar faqat bir tomonlama bo'lishi mumkin kelajakka ammo o'tmishga emas kelajakka safar qilinishi mumkinligiga qur'onda misollar ko'p biri mana shu ashobil kaf qissasi uch yuz yil kelajakka safar qilgan ular kelajakka safar qilganliklarini dalili ular turganlarida o'zlarini bir kun yoki yarim kun turdik deb o'ylashgan demak ularga nisbatan bir kun yarim kun o'tgan ammo aslida esa uch yil o'tib ketdi bu ochiq kelajakka safar degani vaqt nisbiyligiga bir dalil bu nisbiylik nazariyasi ham deyiladi fizikada shuning şun uchun shuningdek qur'onda baqara surasida hali o'tamiz ba'zilar uzayr alayhissalom haqida deydi u oyatni olloh u kishini ham yuz yil o'ldirtirib o'ldirib keyin tiriltirgan qancha turding desa u kishi ham shunday yarim kun turdim yoki bir kun turdim deganlar olloh aytgankiyuz yil turding degan o'shanda u kishi yuz yil kelajakka safar qilganlar bundan ham qizig'i iso alayhissalom qiyomatdan avval tushib keladilar hozir u kishini tug'ilganliklariga taxminan ikki ming yigirma yildan oshdi ikki ming yigirma uchinchi yil bo'layotgan bo'lsa taxminan ikki ming yigirma uch yil bo'ldi hali alloh alam yana qancha vaqt o'tadi u kishi tushgunlariga qadar tushganlarida lekin chiqib ketishdagi holatlarda tushadilar o'sha yoshda o'sha ko'rinishda bu dalilki u kishi ana shuncha ming yil kelajakka safar qiladilar maqsad bular hammasi mana bugun fizikada isbotlanayotgan qonuniyatlar bizni shariatda qur'onda insoniyat tarixida bunaqa hodisalar o'tganligi aytilgan endi oyatda ularni quloqlariga g'orda parda tortdik deyildida de. u qaysi g'or keyin nechi yil deganligi ochiq aytilmay sinina adada bir necha adad yillar deyildi demak bu narsalarni bilishdan foyda yo'q bilmaslikdan zarar yo'q xususan qaysi g'orligini <laughs> yaxshi ham aytilmagan qur'onda shu ko'pchilik qiziqadida shuni bilsak zo'r bol bo'lardi deydi ba'zilar bu iordaniyada ekan deydi ba'zilar turkiyada ekan ba'zilar suriyada ekan deydi alloh alam bilmaganimiz yaxshi sabab odamlar u yerda shirkxona qilib oladi o'zimizda umuman tak tubi yo'q narsalarni odamlar qanday shirkxona qilib olgan hazrati dovud deydi masalan dovud alayhissalom nima qiladilar u yerda yani, ana o'sha yerda shirkxona qilib olgan odamlar tijorat manbasi qilib olgan agar bu ashobil kafni g'ori ma'lum bo'lsa odamlar undan battar buyerlarni shirkxona qilib olardi umar roziyallohu anhu shuning uchun qur'onda zikr qilingan daraxt ashoblar uni ostida bayat bergan allohni roziligi tushgan o'sha yerda ashoblarga ana o'sha daraxtni kestirib tashlaganlar odamlar uni shirkxona qilib olmasin deb chunki u daraxtni tagida tursak endi bizga ham allohni rahmati tushib qolmaydi yoki <laughs> o'sha ashobil kaf borgan g'orga borsak endi bizga ham ollohni rahmati tushib qolmaydi ularni amalini qilsak ollohni rahmati tushadi agar shu narsada foyda bo'lganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam buni qayerdaligini zikr qiladilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam vassallam hadisida şey illa aytganlarnimaiki sizlarni allohga yaqinlashtiradigan narsa bo'lsa men sizlarga hammasini aytib buyurib ketganman nimaiki sizlarni ollohdan uzoqlashtiradigan jahannamga yaqinlashtiradigan narsa bo'lsa hammasidan sizlarni qaytarib ketganman deydi demak bundan oshig'ini bilishga hech ham ehtiyoj yo'q ammo ularni yillari necha yilligi keyin ishora keladi to'g'ri ammo bu yerda esa o'shani mujmal qilib sinina adada bir necha adad yillar ularni quloqlarini yopib qo'ydik deyapti keyin aytadiki o'n ikkinchi oyat so'ngra ularni biz uyg'otdik ikki guruhning qaysi biri ular turgan adadni yaxshiroq hisoblovchi ekanligini bilishimiz uchun biz oyatda uyg'otdik deb tarjima qilayotgan so'z baasa so'zi bilan kelyapti buni ikki xil ma'nosi bor arab tilida birinchisi uyqudan uyg'otish masalan qur'onda alloh aytadi qarang an'om surasining oltmishinchi oyatida u zot sizlarni tunda vafot ettiradi uxlatadi ya'ni kunduzi qilgan ishlaringni biladida va kunduzda sizlarni uyg'otadi deydi mana shu oyatda baasa so'zi uyg'otish ma'nosida kelyapti ashobil kafga mana shu ma'no ishlaydi hozir so'ngra ularni uyg'otdik shu uyqularidan keyin basni ikkinchi ma'nosi bor u o'limdan keyin tirilish masalan ya bas deyiladi qiyomat qayta tirilish kuni va baqara surasida olloh bani isroilni o'ldirib tiriltirgandanaku o'liginglardan keyin o'lganinglardan keyin sizlarni qayta tiriltirdik deydi olloh azu vajala ikkalasini ham qiladi kichik o'lim bo'lgan uyqudan uyg'otishi buni ham bas katta haqiqiy o'limdan tiriltirishligi bu ham bahs deyiladi bu oyatda ana o'sha katta bas qayta tirilish qiyomatga ishora qilinib kichkina bas ularni uch yuz yildan keyin uyg'otganligi zikr qilinyapti chunki makka mushriklari basga kofir bo'lardi qayta tirilishga ya'ni ana shuning uchun ularga qayta tirilish misoli mana ashobul kafda ko'rsatilyapti keyin aytadiki nimaga qayta tiriltirdi yoki uyg'otdi ularni so'ngra ularni ula biz uyg'otdik bilishimiz uchun ikki guruhning qaysi biri ular turgan muddatni yaxshi hisoblovchi ekanligini olloh shusiz ham bilmaydimi ular qancha turganligini kim yaxshi hisoblashini olloh ushan biladi ularni tiriltirishdan avval ham bilgan kim ularni adadini nechi yil turganini yaxshi hisoblashini demak oyatda bilishimiz uchun ma'nosi so'ngra uni bildirishimiz uchun odamlarga ko'rsatib qo'yish zohir qilishimiz uchun degani ya'ni nechi yani, yil turgandan keyin ham olloh xohlasa tiriltiraveradi insonlarni ana shuni odamlarga ko'rsatib qo'yish uchun ularni tiriltirdik degani endi yana bir savol tug'iladi shu yerda ikki guruhning qaysi biri yaxshi hisoblovchiroq ekanligini ko'rsatib qo'yish uchun deyapti ikki guruhdan maqsad kim ba'zi aytganki bu ashobil kafning o'zi ikki guruh keyingi oyatda zikr qilinadi ular ba'zilari bir kun yarim kun turdik desa ba'zilari robbiylar biladi qancha turganlinglarni bu gapni deb u masalani yopishgan ixtilof qilishgan xullas ularni o'zi ham qancha turganliklarini bilishmagan demak bu tafsirga ko'ra o'sha ashobil kaffni ixtiloflashgan ikki guruhi qaysi biri qani qancha turganliklarini yaxshi hisoblaydi shuni ko'rsatish uchun olloh ularni tiriltirdi uyg'otdi yoki ikkinchi tafsir ikki guruhdan maqsad birinchi guruh ashobil kafning o'zi ikkinchi guruh ularni tanib qolgan shahar ahli ashobul kaf o'zi sezadimikan qancha turganliklarini yoki ular sezmasdan ularni tanib qolgan o'sha shahar ahli ular yaxshi hisoblaydimi ular nechchi yil turganligini ana shuni olloh ko'rishni <laughs> va ko'rsatib qo'yishlikni istadi yana bir savol tug'iladi shu yerda ularni qayta uyg'otishdan bor yo'q maqsad shumi go'yoki <laughs> oyatda aytilinyaptiki ularni uyg'otdik shu ikki guruhning qaysi biri yaxshi hisoblaganligini bilishimiz uchun go'yo maqsad shu kim qani qanchaligini like yaxshi biladi xuddiki bir topishmoqdek kim qani topadi shumi maqsad faqat yo'q odamlar qanchailigini bilishligini o'zigina maqsad emas bu yerda ya'ni ular qancha turganini bilishligini kim to'g'riroq bilishi uni maqsad emas faqat maqsad kim ollohni sunanlarini tushunadi ana shuni biz ko'rishni istadik u nima ollohni sunanlari olloh insoniyatni o'lgandan keyin nechi yuz yillar o'tib ketsa ham tiriltiraveradi ana shuni kim tushunsa bu mo'min ammo kim yoqa ushlab yo'q bu bo'lishi mumkin emas aql bovar qilmaydi bu narsa aqlga teskari desa bu inson imtihondan o'tmadi bu inson olloh ertaga qiyomatda insonlarni tiriltirishiga ham ana yani shunday shak qiladi demak oyatni mag'zi shundayki go'yoki ashobil kaftni nega uyg'otdi olloh ularni shunday jonini olib qo'ysa bo'lmasmidi bir yo'la o'sha zolimlardan qutulishardi qizig'i chunki ular uyg'ongandan keyin ham yashamaganku odamlar ularni tanib qolgan zahoti yana ular vafot etgan deyilgan shu vafot qiyomatgacha haqiqiy vafot etgan ana shunda savol tug'iladiku <laughs> modom uyg'onib yana o'lish kerak bo'lsa uch yuz yildan keyin qarang uyg'onib yana o'lish kerak nimaga bir yo'la o'lib qo'yavermadi ular bir tirilib keyin yana o'lyapti ana shunga javob beryaptiki oyat odamlar ko'rib qo'ysin uchun nimani olloh qanday bandasini asrab qo'yadi birinchidan ikkinchidan qanday nechi yuz yil o'tgandan keyin ham olloh tiriltiraveradi ana shunga o'xshab qiyomatgacha ming ehtimol million yil o'tib ketsa ham olloh insonni yani tiriltiradi ana shuni bilsin odamlar va shuni bilib amal qilgan odamlarni yani olloh ko'rsin ana shu uchun ularni tiriltirdik deyapti asli u topishmoqdagi narsada go'yoki qani kim yaxshi topadi degan narsa emas endi mana shu oyatdan yana bir foyda chiqadiki kim yaxshi hisoblovchiroq ekanligini bilish uchun ularni uyg'otdik deganida tarix ilmini tarixdagi ollohning sunanlarini o'rganib hisob <tültük> kitob qilish voqealarni bir biriga bog'lab tahlil qilish bu allohga mahbub ilm ekan shuni bilishimiz uchun deganda shuni ko'rishimiz uchun dedida de olloh demak mana shunaqa qiladigan insonlarni olloh ko'rishni istaydi tarixdan ibrat oladiganlarni ya'ni voqealar rivojini bir biriga bog'lab nimadan keyin nima sodir bo'ldi qanday bo'ldi bu bundan hikmat nima bo'ldi maqsad nima bo'ldi tarixdan ibrat olaydigan insonlarni olloh bilishni istaydi alhamdulillah tarix darslarini o'rgandik o'qidik ko'p mana bunaqa ibratlar kelib chiqdi endi yana bir narsa ashobul kaf aksar ulamolar aytadiki iso alayhissalomdan keyin bo'lganlar voqealar o'shanga ishora qiladi aniq bir ma'lumot aytilmagan bo'lsada qur'onda sunnatda ularni zamoni haqida lekin ko'p voqealar shunga ishora qiladi ular demak payg'ambari iso alayhissalom bo'lgani uchun qarang o'sha payg'ambarlarini mo'jizasiga mos karomat berilgan ularga iso alayhissalomni asosiy mo'jizalari nima o'likni tiriltirish ana shuning uchun u kishini ummatlaridagi avliyolar mana ashobul kafgam shu mo'jiza berilyapti go'yoki qulab ya'ni o'lgandan keyin uch yuz yildan keyin qayta tirilishyapti ammo rasululloh sollallohu alayhi vasallamni asosiy mo'jizalari nima asosiy mo'jizalari qur'on ilm ya'ni rasululloh hadisda aytganlaridek menga berilngani vah shu tilovat qilinadigan vahiy qur'on bo'ldi deganlar shu payg'ambarlardan farqli mo'jizalar ana shuning uchun rasululloh sollallohu alayhi vassallamni ummatlaridagi karomatlari ham avliyolarda ana shu qur'onda va ilmda ya'ni o'tgan ummatlarda biror avliyolar olimlar bilmagan narsalarni kashf qilishadi qur'ondan sunnatdan ollohni yaxshi tanishadi sifatlarini ismlarini demak payg'ambarlarni ummatlarini karomatlari payg'ambarlarni mo'jizalarini jinsiga yaqin bo'lar bo'larekan endi mana shu ikki oyat va undan avvalgi oyatlar kaf surasi muqaddimasida go'yoki ashobul kaf haqida qisqacha tanishtiruv bo'ldi endi o'n uchinchi oyatdan boshlab ularni voqealarini tafsilotiga kirishiladi biz sizga mana ularning qissalarini haq bilan tilovat qilib beramiz debd demak yuqoridagi oyatlarda to'qqizinchi o'n un, o'n birinchi oyatlar o'n ikkinchi oyat mana bu to'rtta oyat muqaddima bu keyingi oyatlar esa tafsilot bo'ladi bu nimaga bir misol nima foyda olamiz bundan desangiz uzun qissalarni xabar qilishdan avval odamlarni o'sha qissalar bilan umumiy suratda tanishtirish uchun muqaddima tarzda uni qisqacha xulosasini avval aytish kerak ekan yanada tushunarliroq qilib aytsak bugun har qanday yani sinemada filmlarda o'sha uzun ikki soat uch soatlik filmlardan avval ko'rsangiz ularni tanishtiruv muqaddima treyler bo'ladi o'shasini eng haligi voqealarni kulminatsion nuqtalarini eng qiziqarli joylarini olib qo'yishadi <laughs> keyin uni ko'rgan odamlar ikki soat uch soatlik filmni ham intizorlik bilan kutadi qachon bo'larkan deb ana shunda insonda zerikish bo'lmaydi biz qur'onni filmga o'xshatmayapmiz lekin film ishlab chiqarayotganlar insoniyatni psixologiyasini o'rganib shu ishni qilyapti ular endi alholoq yaratgan zot bilmaydimi albatta biladi shuning uchun alloh subhanaa taolo mana shu ashobi kafni qissasiga batafsil kirishishdan avval ularni to'rtta oyatda xulosaviy voqealarini voqealar rivojini aytib qo'ygan endi keyingi oyatlarda batafsil zikr qilinadi mana shu narsaga ilm tarqatishda ham amal qilish kerak darslar chiqishligidan avval uzun uzun darslar odamlar uni xulosasini eshitsin bilsin uchun muqaddima tarzda besh o'n daqiqalik u darslarni xulosasini odamlarga tanishtirish kerak Na keyingi bi oyat biz sizga ularning xabarlarini haq bilan qissa qilamiz albatta ular yigitlardir robbilariga iymon keltirganlar va ularni u zot hidoyatlarini ziyoda qilgan biz sizga ularni qissa qilamiz haq bilan xabarini degandan bilinadiki bizdan so'rang ular haqida boshqadan izlamang yani. degan mana shuning uchun aytdik biz ashobil kaf qissasida garchi tafsir kitoblarida juda ko'p ma'lumotlar bo'lsada lekin ularni zikr qilmayapmiz chunki ular qur'on emas sunnat emas aksar ahli kitoblardan kirib kelgan so'zlar alloh azijal ashobil kaf haqida aytib turibdi mana o'zi biz sizga ularni haq bilan qissasini aytib beramiz bundan keyin haqmi nohaqmi noma'lum bo'lgan narsalarga qiziqib nima keragi bor demak agar, agar qanday de, foy, foyda olinadigan jihati bo'lsa olloh o'zi aytib bergan ekan haq bilan bunaqa uslub o'zimizda ham borku mana mendan so'ra men aytib beraman senga haqiqatini deydi olloh ai mana shunday deyapti mana biz aytib beramiz sizga ularni qissasini haqiqatini haqiqatdeyap keyin ularni olloh yana bir nuqtasiga urg'u beryapti innahum fitya ular yosh yigitlar e'tibor <messizlik> bering ikkinchi marta kelyapti birinchisini o'ninchi oyatda o'tgan darsda o'tdik iz avval fitya yigitlar g'orga boshpana izlab bordilar dedi endi ikkinchi marta yana urg'u beryapti shu nuqtaga fitya ular yigitlar deyapti chunki o'tgan darsda ham ishora qildik haqni ko'pincha yoshlar topadi qarilar ularni ko'pincha suyagi qotib qolgan eski o'rganib qolgan diyonatidan voz kecholmaydi abdulloh ibn abbos roziyallohu anhumo mana shu oyatning tafsirida aytganlar aytganlarolloh azu vajalla qaysiki bandaga ilm bergan bo'lsa yoshligida bergan yaxshilik hammasi yoshlardadir deb keyin mana shu oyatni talovat qilganlar kaf ham yosh yigitddi va yana ibrohim alayhissalom haqidagi oyatni o'qib berganlaribrohim ibrohim alayhissalomni qavmi o'zlari bir birlariga qarab aytishdiki ular bir yigitni eshitdik biz shu butlarimizni gapirib yurganda ibrohim degani bor edi bir deb fata deyishgan ana shunda ibrohim alayhissalom yosh yigit bo'lganlar va yana yahyo alayhissalom haqlarida olloh aytgan va unga hukm hikmatni bolaligidayoq berdik degan shulardan olib abbos aytyaptilarki yaxshilik hammasi yoshlarda o'zimizda ham aytadiku kelajak ki, yoshlarni qo'lida deydi qiziq ekan bu gap ularni dunyosini obod qilishda kelajak yoshlarni qo'lida ekan o'zlari tan olishadi lekin ollohni dini oxiratni obod qilishga kelganda sen bilasanmi qarilar bilami deydi nimaga dunyoga kelganda kelajak dunyo kelajagi qarilarni qo'lida degan gapni hech aytishmaydi ham eshitmaymiz ham biror joyda eshitdizmi shu gapni kelajak qarilarni qo'lida ehtimol kulgili eshitiladi nimaga endi dinga kelganda shunday deyishmaydi deyapman dinni ham kelajagi dinni ham haqiqatini tushunish aksar holda yoshlarda qarilar ko'pincha botilga o'rganib qolgan suyagi qotgan ularni tushunmaydi endi bir inson din yo'lida umri o'tib shu yo'lda qarigan bo'lsa endi bu boshqa ammo bizni insonlarda qarasangiz aksarida unday emas aksarida kofirlarni tushunchalarida o'sib ulg'aygan maktablarda biz maymundan tarqaganmiz degan gapni eshitib qulog'iga quyib olgan kommunistlar ateistlar shunaqangi g'oyalar ichida katta bo'lgan endi biz o'sha qarilarni gapini eshitib shunga amal qilishimiz kerakmi axir kelajak yoshlar qo'lida kelishlikku ana yani shuning uchun mana ulamolar aytishyaptiki yoshlar hamma yaxshilik yoshlarda deganlar yana aytyapmiz bundan kim istisno umrini ilm va din yo'lida o'tkazgan qarilar ular boshimizni ustida ularni gapini biz olamiz albatta tajribasidan foydalanamiz yana ulamolar aytishadiki jumladan ibn tafsirlarida keltirganlar ular oddiy yoshlar ham bo'lmagan qavmining kattalarini yoshlari bo'lgan ya'ni hammasi kattakonlarni bolalari bo'lishgan haqni topishgach o'zlarini o'sha şey, ota onalarini qavm qarindoshlari shularni botil yo'ldaligini bilishgach shunday zodagon hayotdan g'or hayotiga olloh uchun chiqish olgan bu ularni haqiqiy iymonidan darak xuddiki masalan sahobalar ichida musaab roziyallohu anhuga o'xshaganlar bor ediku guldek davrini hozirgi zamondagi johillar tilida aytganda xazon qilganlar ya'ni ana shu o'ynab kulib eng chiroyli kiyimlarni kiyib eng qimmat atirlarni surib yuradigan yigitlar olloh yo'lida chiqib ketib madinaga hijrat qildilar u yerda bitta kiyimda o'lgan paytda vafot etdilar boshini yopsa oyog'i ochilib qolardi oyog'ini yopsa boshi ochilib qolardi tani bo'lmas holatga kelganlar ya'ni avvalgi holatlaridan shunday o'zgarib kim uchun olloh uchun ashobul kaf ham mana shunday bo'lgan badavlat odamlarni bolalari hammasi kattakon tog'utlarni bolalari ammo ularga olloh haqni tanishtirdi o'sha otalari bilmagan narsalarni bilishdi işte, xuddiki ibrohim alayhissalomdek va ana shu guldek davrini hozirgi johillar aytgandek xazon qildi ular g'orga ketdi albatta bu gaplar qo'shtinoq gaplar men haqiqatda ular xazon qildi demayapman asli umrini xazon qilgan odam o'sha guldek davrini o'ynab kulib o'tkazgan odam olloh yo'lida guldek davrini odamlarga ko'rinishdan xor bo'lib o'tkazgan odam u hazon qilgan emas u haqiqiy hayotni mag'zini tushungan haqiqiy gul hayotga ketgan odam bo'ladi fi ibadatillah rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek allohning ibodatida ulg'aygan yigit arshn soyasida bo'ladi u xazon qilgan emas ertaga qiyomatda ko'ramiz kim umrini xazon qilgan robbimiz yoshlik o'yinqaroqligi yo'q yigitdan ajablanadi deganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam ya'ni bir yosh yigit bor lekin hech ham yosh yigitlarga o'xshab o'ynab kulaylik demaydi oxirat g'amida de yuradi hamma u yoqda bu bu yoqda robbimiz ana shun yigitga qarab ajablanadi buni qaranglar deydi ya'ni hammasidan ajralib kulib yurganlarni ichidan bu ibodat qilib yotibdi oxirat shariat g'amida yuribdi deydi ammo buni o'sha qalbi ochiqlar tushunadi ko'zi ko'rlar bu gaplarni hech ham tushunmaydi endi bunday bo'la olish uchun oddiy iymon kifoya qilmas ekanda masalan bugun o'sha işte, guldek davringni xazon qildik deyayotganlar ham o'zini mo'minman deydi rostdan mo'mindir lekin ularda bir narsa yo'q hidoyat ziyodaligi yo'q yetishmaydi hoziroq da dalil bu narsaga olloh mana shu oyat davomida nima deydi qarang ular robbilariga iymon keltirgan yigitlar va hu biz ularni hidoyatini ziyoda qilganmiz yetishadi ularga demak yetishmaganlargina ya'ni hidoyat yetishmaganlar yuqorida aytganimizdek xazon qilding debk inson bunaqa paytda xazon qilmayotganini tushunish uchun yetishish kerak u ziyoda hidoyat kerak oddiy bir men ham mo'minman musulmonman deydigana emas undan oshiqcha zidnada ziyoda hidoyat kerak ya'ni evet. bu degani haqiqiy mo'minlik degani odam iymon keltirgandan keyin boshqalar bilan bir xil iymonda bo'ladi lekin endi ziyoda iymon ana bu haqiqatlarni tushunishiga unga yordam beradi mana shuning uchun hech ham ajablanmang aksar odam bu gaplarni tushunmasligidan chunki ularda zidnauda degan joyi yo'q garchi amanu bibiim robbilariga iymon keltirgan bo'lishsa ziyoda hidoyat alloh nasib qilgan kishilarga bo'ladi endi mana bu oyatda hidoyatlarini ularni iymonlaridan keyin ziyoda qildik degandan chiqadiki iymon ana yani shunday ziyoda noqis bo'ladi hammani iymoni barobar emas va yana iymon uzoq yashash bilan ziyoda bo'lmas ekan iymon amal bilan ziyoda bo'lar kan ilm bilan ziyoda bo'lar ekan aks holda <laughs> mana bu yoshlar uzoq yashamagandi yosh edi hali ular lekin iymoni ziyoda ekan aql boshda yoshda emas degandek iymon ham xuddi shunday qalbda yoshda emas bir inson saksonga kirib ham to'qsonga kirib ham ehtimol bir o'n sakkiz o'n yetti yoshli yigitni iymoni bo'lmasligi mumkin olloh ziyoda qilsa yosh yigitlar ham iymoni ziyoda bo'laverar ekan iymon ziyoda noqus bo'lishi haqida muhammad surasining o'n yettinchi oyatini tafsirida ham o'tdik o'tdikdeydi olloh hidoyatlanganlarga olloh ana shunday hidoyatlarni ziyoda qilib qo'yadi va ularga taqvosini beradi deydi va fath surasida ham o'tdik iymonlariga iymon ziyoda bo'lsinlar uchun deb olloh aytdi ashoblarni o'shanda ham iymon ziyoda bo'lishligiga ishora qilindi endi keyingi oyatga va biz ularni qalblarini bog'ladik ular o'shanda turdilar aytdilar bizning robbimiz samovat va yerning robbisidir biz hech qachon undan boshqa ilohga duo qilmaymiz aks holda biz shatot gapni gapirgan bo'lamiz ularni qalbini bog'ladik bu nima degani endi ularni sobit qildik degani bir narsa chunki bog'lansa mahkam bo'ladiku bog'lanmasa shalvirab yotadi o'ynab bir narsa o'ynab shalvarab yotgan bo'lsa mana bui bog'lab qo'y deymiz agar qalb ana shunday olloh tomonidan bog'lanmasa qalb shalvirab yotadi buni alomati nima qalbi shalvirab yotgan odamni chumchuq pir etsa yuragi shir o'zimizda yurak o'ynab ketdi deydiku ana shu qalb boylanmagani alomati o'ynab ketyapti u qimirlab bog'lanmagan ammo qalb bog'lansa uncha muncha narsa uni qimirlatolmaydi mustahkam sobit bo'ladi balki hech narsa qimirlatolmaydi olloh bog'lagan qalbni mana shu ashobil kaftni hozir olloh aytyapti ana shunday qalbini boylagan deb ularni deyapti na zolimni pishqirishi na tog'utlarni tahdidi ularni qimirlat olmagan tog'dek sobir turishgan bu lafzni ya'ni qalbini bog'ladik degan lafzni muso alayhissalomni onalarini qissasida ham o'tdik qasos surasida laula arrobatna ala deydi olloh musoni onasini qalbini boylab turmaganimizni sal bo'lsa fosh qilib qo'yardi bolasi yo'qolganini o'sha ayol ham shunday bolasi yo'qolib oqib oh, ketgan bo'lsada kuyib yonib ketyapti qarang lekin olloh qalbini shunday boylab turgandan hech kimga aytmadi bolam yo'qol de aks holda o'zini bolasini o'zi boshiga ketib qo'yardi maqsad qalbni olloh bog'lasa ana shundaysoi aytadilar mana shu yigitlar bir paytlar podshoh o'sha kofir podshohning xizmatida bo'lishgan baziar aytdiki o'sha ularni o'g'illari bo'lgan deydi ba'zilar shu xizmatkorlari bo'lgan deydi alloh alam nima bo'lgan da shu kofir podshohlar yaqinda bo'lgan ular ular iymon haqiqatini topganlaridan keyin turiboq robbimiz samovat yerning robbisi olloh dey oldilar qalbini bog'ladi olloh degani ularni sobit qildi quvvatladi iymon nuri bilan degani sabr qildilar ular qavmlarini diyorini tark qilishga va o'zlarini avvalgi holatlarini tark qilishga dinlarini olib qochishga sabr qildilar ya'ni shunday to'kin sochin hayotdan qasrdan g'orga ketishga qalblari dosh beryapti qavm qarindoshni qo'yib it bilan hamroh bo'lib ketishga iymonlari dosh beryapti hozir ular bir payt ana shunday qavm qarindosh ichida qasrda endi it bilan g'orda uncha <muchimurga> muncha odam mana shunaqa paytda ho'rligga kelib o'zidan o'zi yig'lab xafa bo'lib ketadi ey nima e, kunlarga qoldik deb ular hech ham mana shu narsada qalblari o'ynamagan qalblari bog'lab qo'ygan olloh mahkam va qalbni bog'lashning aksi deydilarhuzlan deyiladi uni tashlab qo'yish ya'ni shu shalvoratib uni bog'ichini yechib yuborish undan tavfiqni olib qo'yish qarabsanki unda insonlar robbisining zikridan g'ofil bo'ladi havosiga ergashib ketadi va oxiri ishi uni tutruqsizlikka qarab ketadi deydilar ya'ni hayoliga nima kelsa o'shani qiladigan tentirab haligi shamol essa yichiq narsa qanday shamol esgan tarafga qarab hilpiraveradi ana shunga o'xshab qoladida ularni qalbi shaytonlar qayerga qarab tuflasa o'sha yerga qarab hilpiraveradi havoiy nafsi qayerga qarab tortsa o'sha yerga qarab ketaveradigan bo'lib qoladi inson <imdikasir> rahmo <rahimullah> ular haqida aytadilar ular qavmlarini bir bayramga ketgan paytlari kufr bayramlariga ketishganda butlariga qurbonlik qilishib aroqxurlik harom xarishlarni qilib yurganda o'sha bayramlarga ge borishmagan yani ana shu olloh ularni qalbini boylaganligini yana bir ko'rinishi bu yerda to'xtab bu gapga bir tanbeh beraylik bugun o'sha qalbi bog'lanmaganligini ko'p insonlarda alomati yana kufr bayramlaridan o'zini tiyib tura olmaydi yangi yil kelganda har xil bahonalar bilan uni halollab oladi bayram qilishlikni o'sha qavmga johil qavmlarga qo'shilib ketadi archa bayramiga o'zini tiyib turolmaydi axir bu bizni bayram emasdi bilingki bu odamlarni olloh qalbini haqqa bo'yamagan navru'z kelganda majusiylarni bayrami o'zini tiyib turolmaydi bizni bayram emas bu deb bularni olloh qalbini boylamagan haqqa ashobil kafa haqida aytyaptilar kairmana olloh ularni qalbini boylagan o'sha kofir qavmni kofir bayramiga harom harij bayramiga chiqmaganlar hammalari ajralib shahar tashqarisiga chiqib ketishgan ana shu ularni jamlagan asli ular bir birini tanishmagan ana shu iymon olloh yo'lida tark qilish ularni bir joyga to'plab qo'ygan bu allohni taqdiri rasululloh sollallohu alayhi vassallam hadisda aytganlari arvohlar tup tup askarlardir ular bir birini tanisa ulfatlashadi bir birini tanimasa bir biridan uzoqlashadi ashobil kafni arvohlari bir biriga o'xshaganidan jasadlari bir birini topib keldi shahar tashqarisida ammo anavilar kofir qavmlar arvohlari bir biriga o'xshaganidan o'sha yerda hammasi qolib ketdilar ularni arvohlari ularni arvohiga teskariligidan o'sha shaharda o'tira olmay tashqariga chiqib ketdilar endi bugungi mo'minman deganlar qanaqa mo'min <imitation> ular arvohlari kofirlarni bayramiga ketayotganlarga qarab tortib ketadi ularni archa tarafga qarab tortadi navro'z bayramiga qarab tortadi kofirlar qayerda harom harish to'da bo'lib o'yin kulgi musiqa qilayotgan bo'lsa o'sha yerga qarab ruh tortib ketaveradi bu xatar arvohiz o'shalarni arvohi bilan oshna degani tili garchi mo'minman desa ham xullas ana shunday qilib tavhid ularni birlashtirib qo'ydi shuning uchun alloh aytyaptiki izqomu faqolu ular turib o'shanda gapirdilar buni ikki xil tafsir qilgan ulamolar turib deganda birinchisi keyin to'planib tanishishga o'sha podshohlar va qavmlarini oldiga borib turib o'sha yerda haqni gapirdilar mana shunda ular rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan toifaga tushdilar rajulun qoma eng afzal shahid zolim podshohni oldida turib unga amri maruf ahi munkar qilganda uni o'ldirgan u ana shu eng afzal shahid dedilar hop bu yerda ular shahid bo'lmadi o'ldirilmadilar ammo amri marufni o'zini ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshqa bir hadisda jihad haq deganlar eng afzal jihod zolim podshohni qarshisida aytilayotgan haq kalimasi deganlar maqsad ular ana shunda turib haq kalimasini gapira oldilar zolim podshoh va zolim qavm oldida ikkinchi tafsiri ular turdilar gapirdilar deganda ma'naviy turdilar ya'ni botildan uyg'ondilar xalq oyoqqa deydiku masalan o'zimizda ham bu gap gapirilayotganda bir odam uxlayotgan bo'lishi shart emas xalq oyoqqa tur deganda ya'ni uyg'on g'ofil bo'lma qalbing tursin degani bunga o'xshash ma'no alloh taolo qur'onda aytadi saba surasida o'tdik buni ayting men sizlarga bitta narsani nasihat qilaman olloh uchun turinglar ikkita ikkita bo'lib yoki yakka yakka bo'lib so'nga tafakkur qilinglar degan mana shu yerda maqsad o'rninglardan tiib turinglar degani emas qalb bilan turinglar ya'ni uyg'oninglar juft juft bo'libmi yakka yakka bo'libmi uyg'oninglar deb aytilingan oyatda tafakkur qilinglar deyapti shuning uchun davomida maqsad xulosa ular jismonan ham turgan qalbin ham turgan insonga iymon kirgach va qalbida iymon ziyoda bo'lgach uni jasadini ham ruhini ham o'tkazmas ekan tushunarlimi <laughs> yuqorida olloh aytdi ular iymon keltirib iymonni ziyoda qildik biz ularni va qalbini boyladik dedi endi bular olmagan ya'ni botil qarshisida o'tira olmagan xoh jismonan bo'lsin xoh ma'nan bo'lsin botilga qarshi turishni boshladilar ular ana yani shu haq iymon kirganligini alomati insonda uni o'tqazgani qo'ymaydi ana shuning uchun bugun yoshlardan ajablanasiz birinchidan yoshlik payti ichida qon qaynashi kerak bekorga olloh saqob kaft aytdi yigitlar demagan chunki qoni qaynagan ikkinchidan ilm eshitadi ba'zan o tolib ilm bo'ladi hech bo'lmaganda eshitadi qanday qilib o'sha paytda haqni bilib shuncha narsani eshitib yosh kuchi bor zerikib ketdik ey deb yotaveradi nima qilsak ekan deb inson yosh bo'lsa yuragida o't qaynamaydimi o'sha paytda turib bir amal qilaylik demaydimi man olloh aytyaptiki ular turib ketib gapirdilar deyapti o'tirolmagan ya'ni haq kirsa yosh yigitni qalbiga mana shunaqa bo'lishi kerak aks holda bu yigitlarni qalbiga haq kirmagan degani kimdir aytadi ho'p nima qilaylik deydi tik oyoqda turaylikmi endi yo'q tik oyoqda turing demayapti sizga hech kim allohga ke unaqangi o'zini azoblash ibodati kerak emas maqsad yerikib <laughs> ketdik deb yotavermaslik kerak olloh yo'lida xizmat qilaman degan odamga olloh o'zi xizmat qilishni ko'rsatib qo'yadi hech kim sizga falon ish qiling deyolmaydi lekin siz xizmat qilaman deb joyingizda o'tira olmay yuring qalb bilan ham qolib ya'ni tashqi a'zoyingiz bilan ham tinmay harakat qiling olloh nima ish qilishingiz kerakligini ko'rsatib qo'yadi o'zi alloh a oyatda aytgan <imedi> bizni yo'limizga jiddiy harakat qilganlarni yo'llarimizga yo'llab qo'yamiz de degan yo'llarimiz deganda shuni tavsirda de aytdik ya'ni ana shu haqni amal qilish yo'llarini olloh ko'rsatib qo'yadi ammo dangasalik qilib zerikib ketdik deb yotavergan inson yosh yigit bu insonga olloh tavfiq bermaydi keyin ular nima dedilar turib robbimiz samovat va yerning robbisidir lannat biz undan bo'lak ilohga hech ham duo qilmaymiz e'tibor bering ikki narsa gapirilyapti ularni so'zida birinchisi robbimiz yoki samovat yerning robbi ikkinchisi undan boshqa iloh unga duo qilmaymiz mana shu tavhidning ikki qismiga dalil ikki rukniga dalil tavhidu rububiyat birinchisi ya'ni olloh butun borliqni yaratuvchisi deb iymon keltirish ikkinchisi tavhidul uluhiyat ya'ni o'sha zotni o'zigagina şey endi duoni ibodatni qilish ularni tavhidi sahiyligini qarang yaratgan robbimiz debgina kifoyalanishmagan u ma'lum ko'pchilik unga iymon keltirgan makka mushriklari ham unga iymon keltirgan yaratgan yani. robbimiz deb ammo mo'minni farqi o'sha mushriklardan o'sha şey yaratgan yani. robbimizgagina ge endi sig'inishligida duo qilishligida ko'rinadi ana shuning uchun undan boshqaga duo qilmaymiz deyaptilar ammo yaratgan robbimizb duo yaratgan robbimiz deb da'vat qilib ya'ni da, davo qilib keyin duoni pirdan so'rasa madadni qabrdagi avliyodan madad so'rasa ularga borib qon chiqarsa bu ollohdan boshqaga duo qilyapti ulugiyatni boshqaga qilyapti degani maqsad rububiyatdan ulug'iyatga dalil olyapti ular modom <madan>, samovat va yerni yaratuvchisi robbimizmi tamom endi duo qilinishga haqli bo'lgan zot ham olloh bo'lishi kerak ana yani shuning uchun lanna hech qachon biz undan boshqaga duo qilmaymiz deyishgan duo faqat duo qo'lni ochib duo qilish emas bu yerda har qanday de ibodatni degani duo ibodatchu hech qaysi bir ibodatni undan boshqaga qilmaymiz keyin aytdilarki bataqiq aks holda biz shattotni gapirgan bo'lamiz ya'ni agar biz o'sha boshqalarga duo qilsak shatotni gapirgan bo'lamiz shatot nima buni ba'zi ulamolar kizib deb tafsir qilgan yolg'onni ba'zi ulamolar g'ulur deb tafsir qilgan ba'zi ulamolar javr deb tafsir qilgan lekin asl lug'atda ma'nosini tushunsak bu gaplar hammasi bir misolligini tushunamiz shatoto asli bir narsada chegaradan chiqib ketish degani masalan jin surasida jinlarni so'zida olloh aytdiki jinlar aytishdiki bizning ahmoqlarimiz allohga chegaradan chiqaydigan gaplarni gapirishadi ya'ni farzandi bor ayoli bor sherigi bor degan gaplar ana bu yerda ham shu ma'no kelyapti ashobil kaf ham shuni aytyaptilar aks holda biz ollohga shatotni ya'ni chegaradan chiqib gap gapirgan bo'lamiz haddimizni bilmagan bo'lamiz olloh haqida gapirishda demoqchilar keyin ana ular qavmimiz ular ollohni qo'yib olihalar tutdilar ular o'zlariga o'sha olihalariga ochiq bir dalil keltirsalar bo'lmasmidi ollohga yolg'on to'qigandan ham kim zolimroq ya'ni bu yerda bizni robbimiz samovat u yerning robbisi undan boshqaga duo qilmaymiz aks holda biz haddan oshiq gapni gapirgan bo'lamiz deganlarida savol tug'iladiku <türlük> de, ki, kim gapiryapti ekan o'sha şey gapni deydi de, odam o'shanga javob berishyaptiki ha ular ana ular gapiryapti qavmimiz gapiryapti shu gapni biz esa o'shandan baroat qilyapmiz demoqchilar endi mana bu dalilki inson qavmi botil yo'lda bo'lsa undan baroat qilmay iymon iymon bo'lmaydi millatchilar iymoni iymon emas ba'zilar bugun o'zicha masalan men o'zbekman shu o'zbeklar qaysi yo'lda bo'lsa men shu yo'ldaman deydi ularga siz botilini botil desangiz sen millatingga qarshi gapirma tug'ilib o'sgan yurtingga qarshi gapirma deydi bu odamlar iymon haqiqatini tushunmaganlar kaf ha ular deb mana qavmini ko'rsatib aytyapti qavmimiz deb gapiryapti yana inson bir qavmni ichida tug'ildi degani o'shalar ichida de yeb ichib katta bo'ldi degani endi ular botil yo'lida bo'lsa ham qarsak sorish kerak degani emas botilni botil deydi haqini haq deydi ho ana ular qavmimiz ollohni qo'yib olihalar tutdilar endi ulamolar aytishicha ular sayyoralarga sig'ingan xususan sayyoralar ichida eng katta bir yorqin ko'rinadigan yupiter sayyorasi yupiter sayyorasini oliha deb sig'inishgan johillar ular mushuk zotini ahmoqligi dindan qo'ying dinni ya'ni fan bilan ham o'zi isbotlanaverarkan bugungi kunga kelib yupiterni bir gaz sayyoraligini hamma biladi endi bir paytlar unga sig'ingan odamlar <laughs> nima bo'ladi ayting qizig'i o'shalarni izidan kelgan bugungi kofirlar zurriyotlari ehtimol haligacha dinni ustun kulib yuribdi masxaralab o'zlaricha o'zlarini ilm fanni cho'qqisiga chiqdik deb o'ylab lekin ko'rasiz hali yana vaqt o'tadi bular ham aytib yurgan gaplari bir kulgili gapligi fosh bo'ladi xuddiki bir paytlar yupiterga sig'inib yurganlar ishi bugun ilm fan rivojlanib kulgili bo'lib qolgandek islom ana shunaqa xurofotlarni yo'qotish uchun keldi osmonda bir narsa katta ko'rinsa u olha bo'lib qolavermaydi keyin aytdilar asobka ular o'shalarga bir ochiq hujjat sulton hujjat degan ya'ni, yani. bayonot deyaptilar keltirsalar bo'lmasmidi shirk hech qachon dalil ustiga qurilmaydi shirk faqat dedi dedi otam aytgan bobom aytgan degan narsalar ustiga quriladi bunga o'xshash ma'noni haj surasining yetmish birinchi oyatida ham o'tdik ular ollohni qo'yib olloh biror hujjat tushirmagan narsalarga ibodat qiladilar va o'zlariga ilmi yo'q narsalarga ham e ibodat qiladilar shuning uchun alloh olloh a talo aytganolloh hujjat tushirmagan narsani ollohga shirk qilishinglarni va ollohga bilmaydigan narsanglarni gapirishinglarni olloh harom qildi degan har qanday shirk menimchadan chiqadi shunaqa bo'lsa kerak degandan chiqadi shuning uchun bilmagan narsangizni olloh haqida gapirmang bugun o'zlaricha ana shu hazrati davud edi boshqa edi degan joylarga maqbaralar qadam joylarga borib sig'inayotgan odamlarni ham hammasidan so'rang o'sha yerda nima borligini o'zi bilmaydi hazrati davud bo'lsa o'sha yerda bitta dalil keltirsang bilmaydi kim aytdi desang endi odamlar aytyaptida deydi hop hazrati davud bor ekan ham o'sha kishi endi mustijab qil oladimi desangiz bilmaydi hujjati yo'q ana shunda mana shu ashobil kaf aytgan gapni ayting bayyin mimman iftara 'ala kadiba mana bu qavmimiz ollohni qo'yib boshqa narsalarni oliha tutdilar ular bu olihalariga bir hujjat ochiq dalil keltirsalar qanidi ollohga yolg'on to'qigandan ham kim zolimroq endi ular shirk eng katta zulmliligini bilgan ekanlar luqmn alayhissalom qissalarida o'tdik shirk eng katta zulmdir dedilar mana bu yerda ham shu ma'noga ishora qilinyapti ollohga yolg'on to'qigan ya'ni unga sherik qilgandan ham kim zolimroq bugun odamlar boshlariga chiqib olgan zolim podshohlardan shikoyat qilishadi zolim tuzumlardan xavfsizlik bo'linmalaridan boshqa narsalardan shikoyat qilishadi o'zlari keyin esa ollohni haqqiga zulm qilib borib hazrati davutdi boshqa edi deb shirk qilishadi eng katta zulmni qiladi endi olloh seni boshingga zolimni qo'ymasinmi ana shuning uchun bugun o'zlaricha haqiqatparvar odamlar jamiyat ichidagi zulmni mana shu yuqorida aytgan bo'linmalar zolim bir tizimlar shulardan bo'layotgan zulmni xalqqa fosh qilishni davo qiluvchi odamlar borku o'shalar agar birinchi o'rinda ollohni haqqiga qilinayotgan zulm eng katta zulm shirkni jamiyatni ichida fosh qilishmasa ana shuni ko'proq yoritib berishmasa boshi yo'q bir labirint ichida aylanaveradi ular chunki ular shirkdan chiqmaydi keyin olloh ularni boshidan ularga zulm qiladigan odamni olmaydi olib tashlamaydi o'shalarni boshiga solib qo'yadi bular keyin bir kalavani uchini topolmay qayerda <imdurî> bo'lsa u unga zulm qilibdi falon joyda bir mirshab birini o'ldirib qo'yibdi deb o'zlaricha botilga qarshi zulmga karşı qarshi kurashyapmiz deb yuraveradi falon podshoh falon joyni yebdi davlatni falon hokim yebdi ichibdi degan gaplar korrupsiyaga qarshi kurash deydi o'zlaricha poraxo'rlikka qarshi kurash zolimlarga qarshi kurash deydi yaxshi lekin aytyapmizki asosiy zulmga qarshi kurashni bilishmaydi uki shirkka bu ahvolda boshimizdan zolimlar ko'tarilmaydi shuning uchun biz doim aytamiz biz hokimlardan podshohlardan yegan ichganidan ularni gapirishligimizdan ko'ra odamlarni va o'sha hokim podshohlarni shirkini ko'proq gapirishimiz kerak bu zulm oldida chunki an yegan ichgan zulmi hech narsa emas mana ashobul kaf podshohlarimiz davlatni yeb yotibdi qasr quryapti o'zlariga hokimlar yeb yotibdi demagan ollohga yolg'on to'qigandan ham kim zolimroq degan bugun o'zlarini yani ana shu huquqshunos deysizmi endi bloger deysizmi shunga o'xshash nomlar bilan atab xalqni ichidagi muammolarni ko'tarib chiqishlikni da'vo qilayotgan odamlarga tegishtirib gapiryapman yani ana o'shalar birinchi o'rinda shirkka karşı qarshi kurashish kerak albatta uni asnosida yuqorida o'zlari qilayotgan o'sha ishlarini ham qilaverish kerak endi ular hujjatni yetkazdilar tabiiyki amri -um maruf nahiy munkar qilib hujjat qilganingizdan keyin odamlardan hech ham salomat qolmaysiz albatta ular sizga endi zulm qiladi shuning uchun endi qochish kerak bo'ladi ana endi hujjat qoyim bo'lgandan keyin surish kerak bo'ladi xalq tilida aytganda ana shuning uchun qarang ashobil kafta olloh so'zini aytadi o'n oltinchi oyat va endi agar modomiki sizlar ulardan ya'ni qavminlardan va ular sig'inayotgan ollohdan boshqalardan chetlanar ekansizlar endi kafga yuqorga boshpana izlab boringlar shunda robbilar sizlarga rahmatidan yoyib qo'yadi va sizlarga ishinglardan qulaylikni muhayyo qilib beradi biz doim aytamiz haq ahli botilga hujjatni yetqazadi shubhalarini aritadi agar jihod qilish imkon bo'lsa jihod qiladi jihod qilish imkoni yo'qmi kuchi yetmaydimi zaifmizmi hech qachon botil bilan yoqlamay ularni tark qilib ketadi kim agar shu haq yetqazgandan keyin va boshqa keyin jihod qilishga imkoni yo'q bo'lib turib botil ahli bilan yoqalashaversa bilingki bu nafsi uchun qilyapti har doim payg'ambarlar siyratini ko'ring avliyolar solihlar siyratini ko'ring haqni yetkazadi jihod qilishga qodir bo'lsa qiladi qodir bo'lmasa ularni tashlab ketadi mana ashobil kaf shunga bir misol jihod qilolmagan ular o'zi besh oltita yigit qanday butun qavmga jihod qiladi yani ana shuning uchun yetqizdikmi bo'ldi deyishyapti endi ularni ham ular allohni qo'yib sig'inayotgan narsalarini ham tashlab ketamiz origa ular bilan tortishemaymiz ba'zilar o'zicha aytgandek hamma ketaversa kim qoladi deydi sen qayerda kim qolishiga javobgar emassan yetqazishga muvakkalsan o'zingni iymoningni olib qoch toki ertaga o'zingga ham boshqalarga ham iymoniga fitna bo'lib zolimlardan kechirim so'rab men adashgan ekanman deb hammani o'zingni ham boshqani ham fitnaga solma ibrohim alayhissalomni siyratlarini o'tdik maryam surasida u kishi ham otalari va qavmlariga hujjat yetqazdilar ular yoqishgacha borishdi u kishini shunda nima qilganlar keyin tortshib o'tiraverganlari o'shalar ilan yo'q sizlarni ham sizlar allohni qo'yib sig'inayotgan narsanglarni ham etizol qilaman men uzlatga chiqaman tichlanaman deganlar hamma ketaversa men ham ketsam bitta men o'tiribman keyin kim qoladi bu yerda demaganlar iymoniz sizga muhimmi yoki shunchalik iymoningiz kuchliligiga ko'zingiz yetadimi qamoqlarga olib kirib azob berishsa ham kechirim so'ramayman deya olasizmi aytolsagiz o'tiravering lekin aytolmaysiz bu gapni shuning uchun iymoniniz kerakmi o'zicha qahramonlik qilmasdan mana payg'ambarlar sunnatini tuting solihlar sunnatini tuting e'tizol uzlatga chiqing endi e'tidol quruq jism bilan chiqib ketish emas ekan ya'ni bir odam o'sha odamlarni jismidan ularni oldidan ya'ni uzoqlashsada lekin boshqa yurtga borib olib yana o'sha yurtdagi sarqitlarini ko'tarib borsa yangi yurtga ham bu hijrat deyilmaydi rasululloh sollalloh alayhi vasallam hadisda aytganlaridek an man olloh qaytargandan chitlangan inson haqiqiy muhojir bo'ladi aks holda boshqa yurtga borib ham o'sha eski sarqit munkarlarizni odatlaringizni ko'tarib borsangiz hijratingizdan foyda yo'q shuning uchun qarang ibrohim alayhissalom so'zida ham keldi va kaf qissasida ham kelyapti ularni va ular ollohni qo'yib sig'inayotgan narsalarini shulardan chetlansanglar deyishyapti ya'ni faqat jism bilan emas ma'naviy chetlanishga ham ishora qilishyapti buni aytishimizni sababi ba'zi insonlar bugun hamma yaxshi niyatlarini hijratga bog'lab turadi hijrat qilsam shu haromni tashlayman hijrat qilsam shu yaxshilikni boshlayman deydida de, keyin o'sha şey yangi yurtiga ham shuni yetalab boradi siz hozirdan tashlamasangiz u yoqqa a yetalab borasiz keyin bu hijrat hijrat bo'lmaydi foyda yo'q unda keyin mana bu yerda yana bir foyda bor mo'min ishni qilar ekanda qochar ekan munofiq bo'lsa ishni qilmay o'tirib olib keyin qahramonlik ko'rsatar ekan o'zicha o'zidan qahramon yasar ekan qayerdan chiqyapti bu foyda mana ashobul kaf ishni qildi zolimlarga haqni aytdi endi qochyapti buorga qarab ibrohim alayhissalomni ham shunday dedik haqni aytdilar keyin ular zulm qilvergandan keyin ketdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam makkada necha yil haqni aytdilar pichoq suyakka borib tiqilgandan keyin g'orga qarab qochdilar hamma soliqlarni siyratida ma ko'rasiz ammo munofiqlar siyratida ko'rasiz ular botilga qarsak cholib o'tirib oladida bir joyda ana shu o'tirganligini o'zini mardligi qahramonligi qilib ko'rsatadi ular solihlarga qarab mo'minlarga qarab sen mard bo'lsang haq bo'lsang nega qochib ketding deydi shunchalik haq ekansan kel deydi ko'p <mimkup> eshitasiz bu gaplarni to'g'rimi o'shanday deyotgan odamlarni qarang hammasida ko'rasiz botilga qarsak cholib o'tirib olgan bo'ladi bunday qilish oson botirgars botilga qarsak chalib o'tirib olib o'zini kiyin mard mana men o'tiribman shu yerda deb ko'rsatish olloh bizdan lekin uni talab qilmagan ekan bir joyda o'tirsang hammaga ko'rinib ana shunda ibodat qilgan bo'lasan demagan olloh haqni ayt unga amal qil da'vat qil keyin qoch degan mana kaf qissasi mard bo'lsa nimaga qochyapti ular g'orga qarab bizda odamlar ba'zilar aytadiku aybi borda qochyapti nimasi nimasidir borki yashirinyapti deydi nimasi bor ashobil kafni yashirinyapti nimasi bor ular g'orga qochishyapti rasululloh sollallohu alayhi vasallam savr g'origa kirib yashiringanlarida nimalari bor edi ayblari borediki qochganmidilar bir qilmishlari bor ediki yashiringanmidilar yo'q lekin haq ana shunday bo'ladi buni aytganingizdan keyin qochishingiz kerak yashishingiz kerak bo'ladi bu hech ham ayb emas hech ham qo'rqoqlik emas shuning uchun ham hech qachon bu zolimlarni munofiqlarni tanalariga uchmang sizdan olloh mardona o'zingni ko'rsatib chiqib davrada demagan biz odamlar ko'rish uchun amal qilmaymiz olloh ko'ryapti amalimizni kifoya undan keyin qochamiz yashirinamiz bu bizga bu payg'ambarlar solihlar sunnati ashobul kaf sunnati mana olloh madh qilgan zotlar sunnati i rahmulloh mana shu oyatning tafsirida aytganlar fitnalar paytida ana shu narsa shar'iy bo'ladi deganlar fitnadan maqsad inson iymoniga xatar qolsa xatarga kelsa iymoni xatarda qolsa mana shu banda odamlardan qochish kerak deganlar va dinini olib qochishligi kerak diniga xavf qilishligi kerak hadisda rasululloh allhi vasallam aytganlaridek yaqinda musulmon kishining eng yaxshi moli qo'yni yetalab tog'lar bag'riga yomg'irlar yog'aydigan vodiylarga chiqib ketishlik bo'ladi dinini fitnalardan olib qochadi deganlar ana shu paytda odamlardan uzlatga chiqish shar'iydir deydilar va bundan boshqa paytlarda ya'ni insonni diniga iymoniga xatar bo'lmasa unda to'g'ri uzlatga chiqmaslik kerak chunki inson uzlatga chiqsa jumalar o'qiolmaydi jamoat namozlari o'qiyolmaydi deganlar va hasan basriy rahimullohdan rivoyat qilingan bu kishi rasululloh sollallohu alayhi vassallamdan aytganlar mo'minlarni uylari ularga naqadar yaxshi cherkov deganlar ya'ni o'sha ashobil kaf shunga o'xshagan iso alayhissalomni ummatidagi kishilar bir joylarda cherkov qurib olib o'ziga rohib bo'lib tark dunyo qilib yashashganda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki mo'minlarga uyi ana shunday bir uyga kirib olib ibodatni qilib ilmni o'qib amalni qilib yurish kerak xususan hozirgi zamonda ilmni tarqatishga bir joyga borish shart shartemas bo'lyapti mana dunyoni nar chetidan turib ham eshitaveryapsiz ana shunda uyi sizga yaxshi bir cherkov bo'ladi va yana ibn omir roziyallohu anhudan rivoyat qilingan u kishi aytganlar rasululloh rasullohal alayhi vasallamga najot nima yo rasululloh rasululloh aytganlarki amsik baytuk ala tilingni tiy uying seni sig'dirsin xatoyingga yig'la deganlar ya'ni tilinizni tiying hech kimni yomonlamang g'iybat qilmang va uyi sizni sig'dirsin ko'chaga chiqmang ya'ni aralashmang shuisq fasodlarga xatoyingizga yig'lang أدم لار أيبن كابلوش مس أوز أنا هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يعجب ربك من راعي غنم في رأس شظية الجبل يؤذن بالصلاة ويصلي فيقول الله عز وجل انظروا إلى عَبْدِي يؤذن ويقيم للصلاة يخاف مني قد غفرت لعبدي وادخلته الجنة بر tog'ni bir qirdi tepasiga chiqib olib namozga azon aytadida qomat aytadi namoz o'qiydi alloh olloh azana shunday aytar ekanki bandamga qaranglar azon aytib qomat aytib namoz o'qiyapti mendan qo'rqyapti men uni gunohlarini kechirdim va jannatga kiritdim der ekan maqsad bu hadislarni bu yerda aytishimizdan ana shunday vaqti kelganda o'zicha o'tirib olib mardlik qilmasdan iymonga xatar bormi bir tog'ni tepasiga chiqib bo'lsa ham ibodat qilib yurish kerak haqni aytish kerak edi qochish kerak agar iymonga xatar bo'lsa ammo agar inson sabr qilib dinini qoim qila olsa botilga qarshi o'ha turgan joyda kurashsa albatta bu yaxshi iymoni xatarda qolib iymonni sotib qo'yishligiga qo'rqmasa chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar odamlarga aralashib keyin ularni ozoriga sabr qil oladigan musulmon ularga aralashmaydigan ozorlariga sabr qil olmaydigandan yaxshi deganlar muammo nimada ekan sabr qila olasizmi shu odamlarni ozoriga ana shunga qarang va abdulloh muborak aytganlar uzlat odamlarni ichida o'tirib bo'ladi deganlar qanday qilib deyishsa aytganlarki ular yaxshi gaplarni gapirsa qo'shilib gapirishasanda yomon gaplarni gapirsalar sukut qilib yerdan chiqib ketasan deganlar ana shu uziladi deganlar endi mana bu oyatlar hozir rasululloh salllohu alayhi vasallamga makka davrida tushyapti o'sha g'orga -ge ketganliklari bunda go'yoki rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham e makkadan hijrat qilganda ashobil kaf singari g'orlarga berkinib hijrat qilishlariga ishora bo'lgan shuning uchun kasir aytganlar mana shu oyatning tafsirida rasululloh savr g'origa berkinishlari Ashabul kaf mana shu kafga berkinishlaridan ajablanarlik voqea bueganlar chunki o'sha kofirlar shunday g'orni kelib ko'rmay ketdi va g'or oyatlari tushdi ana shunda tavba ikkalalari g'orda o'tirgandilar sohiblariga qarab xafa bo'lma olloh biz bilan birga derdilar qarang qissalar hayot yo'llari ekan bu unda biz yasharkanmiz ana shuning uchun aytiladi u o'tgan voqealargina emas faqat kelajak bashoratlari ham bor ularni ichida xullas ashobka aytdilarki modom sizlar ulardan qavmiylardan va ollohni qo'yib ular sig'inayotgan narsalaridan chetlanar ekansizlar ollohdan boshqadan endi o'sha kahga g'orga boshpana istab boringlar robbiylar sizlarga rahmatna yoyib qo'yadi 'shunda bilamiz g'or aslida bir tor joy bo'ladi va odam yuragini siqadi odatda hamma <müzeyi> tosh atrof qop qorong'i lekin agar robbimiz rahmatini tushirsa o'sha joy yozilib ketar ketarekan ana shuning uchun shu yerda e'tibor bering yanshur degan so'z ishlatilgan nashr degani yoyish degani masalan nashriyot deydiku o'zimizda ham kitoblarni ya'ni yoyib tarqatish hammaga degani demak bunda de ishora borki kenglik ollohni rahmati bilan torlik ollohni g'azabi bilan agar insonga ollohni rahmati tushsa bir metrga bir metrlik tor joy ham keng joy bo'ladi unga agar insonga ollohni g'azabi tushsa gektar <laughs> gektar yerlarni egallagan qasrlarga qo'yib qo'ysangiz ham yuragi siqilib ketaveradi ana shuning uchun ham kofirlar mo'minlarni qamoqqa tashlaganda o'ylashadiki tor joylarga tashlab ular <laughs> siqilib o'ladi shu yerda deydi lekin mo'minlar <laughs> u yerda xursand bo'lib o'tiradi imom ahmad siyratlarida kelgan ular qamoqqa kirgan paytda uyimdan yaxshi ekan deyishgan shu darajada olloh ularga ana shu nashromirrhmati rahmatini yoyib qo'ygan tor qamoq ularga keng bo'lib ketgan ammo podshohlarni ko'ring katta katta qasrlarda villalarda bog'rog'lar ichida o'tiradi shunday yuragi siqilib ketaveradi zolimlar sig'may ketadi demak rahmat insonga joyni keng qiladi va tor qiladi endi bu qabrda ham hatto bo'lar ekan agar inson mo'min bo'lsa uni yarim metr joyga ko'mib qo'ysangiz ham ko'zi yetadigan joygacha qabri keng qilib qo'yiladi agar inson kofir bo'lsa munofiq bo'lsa uni gektar gektar joyga bir o'zini ko'mib qo'ysangiz ham unga qabr shunday siqiladiki qovurg'alari qovurg'asiga kirishib ketadi endi yana bir tanbeh shu yerda ashob kaf bilamizki payg'ambar emas ular ular oddiy bir solih bandalar ammo ularni olloh xuddiki bir buyruq bilan olib borayotgandek kerakli joyga olib boryapti qarang o'sha kafga o'sha yerda uxlatib qo'yish uchun ularni yani mana bu ilhom deyiladi bu muso alayhissalomni onasida ham ko'rindi o'g'illarini musoni yani ana shu beshikka solib daryoga oqizib qo'yishdi olloh u kishiga ilhom qilgan bu hozirgacha bo'ladi mo'minlar hayotida agar olloh yo'lida yashasangiz albatta mana bu narsani boshingizdan o'tkazasiz o'sha paytda tushunmaganingiz bilan oradan <laughs> yillar o'tib tushunasiz olloh sizni shunday oyoqlaringizdan yetaklab bir joylarga olib borgan bir joylardan olib qolgan kerakli odamlar bilan uchrashtirgan keraksiz odamlardan to'xtatib to'sib qo'ygan ana shunda his qilasiz mana shu ashobi kafti voqealarini hammasini insonga olloh yo'l bersa olloh boshqarar ekan mana manaob kaf olloh ularga vahiy qilmayapti sizlar g'orga boringlar g'orda silarni men uxlatib qo'yaman hammasi yaxshi bo'ladi degani yo'q tavakkal ketishyapti lekin aynan shu buyurilgan joyga ketishyapti ilhom deyiladi buni va tavfiq deyiladi tavviz deyiladi olloh muvaffaq qilgan ularni shu fikrga va shunga ular allohga topshirgan shu ya'ni ishlarini olloh keyin ularga buni ilhom qilgan keyin yana bir narsaga e'tibor beraylik sizlarga <yansur> robbinglar rahmatini yoyib qo'yadida ishlaringdan qulaylikni muhayyo qiladi xuddiki olloh ularga buni va'da qilgandek ishonch bilan gapirishyapti şey masalan bir odamga siz bugun aytasizku falon joyga borsang bir odam seni kutib turibdi u senga bir nima beradi sen uni olib kelasan deysiz bu kelishilgan bo'ladi ishonch bilan u odamni jo'natasiz bular hozir shunday gapiryapti boringlar robbiylar yoyib qo'yibdi tayyorlab qo'yibdi deyapti ularga bu vahiy qilinmagan bu nimadan darak yuqorida ularni duosini ey robbimiz bizga o'z huzuringdan rahmat ber va bizga ishimizda to'g'rilikni muhayyo qil ana o'sha duolarni qilganda ular shunday iymon ishonch bilan duo qilgan tavakkal bilan duo qilganki xuddiki kelishilgandek qildi mana bu rasululloh sollallohu alayhi vassallamni so'zlaridagi odob ijobatga ishonch bilan duo qilinglar deganlar xuddiki kelishib qo'yilganday qilib duo qiling lekin albatta buning uchun amal qilishingiz kerak falon joyga borsan robbing falonday qiladi olish uchun ular ana shunday deya olishgan bu ularni amali va tavakkuli tavvizi kuchliligidan shunday borasizlar robbinglar sizlarga tayyorlab qo'yibdi yoyib qo'yibdi deyaptilar keyin ishlaringdan mirfaqni olloh muhayyo qiladi sizlarga mirfaq rifq so'zidan olingan rifq yumshoqlik degani demak qulaylik yumshoqlikni olloh sizlarga muhayyo qiladi ya'ni olloh azoblamaydi yoki o'sha azoblaydigan zolimlar qo'liga sizlarni tutqizmaydi qulaylikni olloh sizlarga muhayyo qilib qo'yadi deyapti keyin arab tilida insonni tirsagini mirfaq deyiladi arabchani oz moz bilgan har qanday toliba buni biladi tirsakni merfaq deyiladi bu tirsakni inson nima uchun ishlatadi nima uchun tirsakni merfaq deb nomlangan inson yerda yonboshlagan paytda qovurg'asini bellari yerga botmasligi uchun yerni unga yumshatib beradigan a'zo tarzida tirsagini qo'yadi shuning uchun tirsakni yumshatib beruvchi a'zoni merfaq deyiladi arab tilida ularni bu so'zlarida go'yo shunday ishora borki <görge> de de, Muhayyoklub. Muhayyoklub ana shu g'orga borsanglar olloh rahmatini yoyadida sizlarga yonboshlaydigan joy qilib beradi muhayyo qilib muhayyo qilib degani shuni tayyorlab haqiqatdan shunday bo'ldi olloh ularga yonboshlaydigan joy qilib berdi g'ordan uch yuz yil yonboshlaydigan joy qilib berdi ana shunda olloh aza hadis quiydagi so'zini tushunamiz ana men bandamning men haqidagi gumonidaman agar menga yaxshilikni gumon qilsa yaxshilik yomonlikni gumon qilsa yomonlik degan xohlaganini gumon qilsin ular allohga yaxshi gumon qildilar olloh ularni gumonida mana yaxshilikni chiqarib berdi keyin yana aytdilar keyin olloh ijal aytadi shunday qilib xullas ular g'orga kirdilar uxladilar qissa hozir qisqartirilyapti endi ularni ahvollari chetdan tasvirlanadi bizga كين قوات أني تنجو يتيت هذا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله من يهدي الله فهو المهتد ومن يضل فلن تجد له وليا مرشدا وقياش كرسا أجر شخصا ولارنا غور لاردا زيارة قلوت كتابا ونترفدا أجر قياش بوتسا ularni chap tarafidan ularni tegib o'tadi ular o'sha g'orning o'rtasidalar ochiq joyidalar mana bu ollohning oyatlaridandir kimniki olloh hidoyat qilsa ana o'sha hidoyatlangan kimniki olloh adashtirsa unga yo'lga boshlaydigan valini topolmaysiz ya'ni ularni g'orda yotish kayfiyatini olloh bizga izohlayaptiki siz ko'rasiz ularni ko'rasiz deganda hech kim ko'rgan yo'q ularni ko'rsangiz shunaqa holatda ko'rgan bo'lardingiz xuddi ko'rgandek qilib tasvirlayapti quyosh chiqqan paytda ularni g'oridan o'ng um tarafidan ziyorat qilib o'tib ketadi quyosh chiqqan paytda ularni g'oridan o'ng um tarafidan ziyorat qilib o'tib ketadi deganligi ularni g'orini og'zi shimol tarafga qaraganligiga ishora qiladi chunki e'tibor <laughs> bering agar ularni g'orini og'zi quyosh chiqar sharq tarafga qaraganda ularni g'oridan ziyorat qilib o'tib ketmasdi u balki quyosh chiqqandan tortib to peshingacha to'xtamay tushib o'tirardi ziyorat qilib o'tib ketardi deyilyapti oyatda ziyorat qilish nima degani bir <laughs> joyga qisqa vaqt kirib o'tish degani bir ziyorat qilib ketaylik dedik deymizku o'zimiz ha ya'ni zaro degani aslida bir narsaga moyil bo'lib ketish degani ya'ni ozgina egilib o'tib ketish ozgina egilib bir narsadan o'tib ketish degani shuning uchun aytyapmizki ularni g'ori quyosh chiqar tarafga qaramagan bo'lgan aks holda ertalabdan peshingacha to'xtamay quyosh tushib turardi ularni g'ori shimoliy e, tarafga qaragan og'zi shuning uchun ham quyosh chiqar joyda bir ziyoratqa <laughs> o'tib ketyapti ularni quyosh keyin ularga tushardi demayapti qarang kaflaridan g'orlaridan <laughs> o'tib ketardi ularga tushmasdan o'tib ketgan ya'ni nega desangiz quyosh chiqqan paytda to o'sha o'tib ketgunga qadar ham issig'i qattiq bo'ladi quyoshni u insonni bilamiz masalan ko'pchilik bomdodga uxlab qolganda sezadi hatto rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnatlarida ham kelgankubu quyoshning issig'i uyg'otibyubordi ularni deyilgan inson uxlab qolsa ertalab quyoshni uyg'otib uyg'otibyuboradi ana shuning uchun asob kafti ustiga quyosh tushmagan ularni isitibubormasi uchun quyosh chiqayotgan paytda shunaqada ularni g'orga tushib o'tib ketgan ozgina ziyorat qilib ko'p masham ziyorat qilib bu nimadan kinoya ular endi quyoshni o'sha kerakli energiyasini olishi kerak g'origa kirib g'or zaxlab ketmasligi kerak shuning uchun quyosh bir ziyorat qilib o'tib ketyapti agar og'zi sharqqa qaragan bo'lganda o'sha quyosh chiqar tomonga sharqqa qaragan bo'lganda bu bir ziyorat qilib o'tib ketmasdi ularni kuydirib o'tib ketardi peshingacha agar aksi bo'lsachi g'orni og'zi g'arbga qaragan bo'lganda endi quyosh peshindan en keyin kechqurungacha ularni kuydirardi eng issiq payti bo'ladi shu botar tarafga qaragan bo'lganda g'orni og'izi u bu, anunaqa bo'lardi va ertalabdan peshingacha bo'lsa muzlab ketardi g'or ana shuning uchun olloh bularga o'zlari bu yani duo qilgandek shunday qulay hayotni tayyorladi g'orda qarang shunaqangi bir muhitga olib bordiki hamma qulaylik bor bir g'or bo'lsa ham chiqar paytida quyosh deyapti de, ularni g'orlaridan ziyorat qilib o'tib ketadi botgandachi quyosh ya'ni peshindan keyin shimol tarafdan ularni qirqib o'tib ketadi ularni kesib qiyib o'tib ketadi endi bu yerda e'tibor bering u quyosh botayotgan paytda ularni g'ordan o'tib ketadi demayapti ularni taqriuum deb o'ziga quyosh tegishiga ishora qilyapti qoroza so'zi nima degani arab tilida de. biz uni qi qiyqib ketadi kesib ketadi deb tarjima qilyapmiz qarz aslida bir narsani bo'lish degani masalan qarz nima uchun qarz deyiladi siz molingizni bir parchasini bo'lib berasiz birovga shuning uchun uni qarz deyiladi yoki yana bir lug'at bor o'zimizda ham ishlatiladi biror narsa yo'qolib ketsa borliqda inqirozga uchrab ketdi deyiladi ya'ni borliqdan kesilib yo'q bo'lib ketdi degani endi kaf ularni o'sha g'orlari aytdik sharq tomonga qaraganidan og'zi quyosh e. chiqar paytda g'orni ichiga ozroq nuri tushganda ko'tarilib ketgan shu bilan o'tib ketadida botar paytida yana endi ularni o'ziga ozgina ozginadan tiyib tiyib o'tadi ana shu taqrizuhum ularni qirqib qirqib o'tadi degani ya'ni xuddiki masalan pichoq bilan nonni qanday bo'lak bo'lak qilib kesib kesib ketaverasizku paydar pay qilib ana shunga o'xshab quyoshni nuri ularni kesib kesib o'tib ketaveradi ozgina ozginadan ularni ustiga tushib o'tib ketaveradi savol nima uchun quyosh botayotgan paytda ularni ustiga tushyaptida chiqayotgan paytda ustiga emas g'oridan ziyorat qilib o'tib ketyapti chunki aytdik chiqayotgan paytdagi quyosh odamni uyg'otib yuboradi botayotgan paytdagi quyosh bo'lsa zaif u u odamni uyg'otmaydi shunchaki ozgina insonga issiqlik beradi energiya ya'ni ular energiya olishi kerak g'orda turgan paytlari ana shuning uchun kunduzgi quyosh g'orni ichiga tushgan ya'ni tonggi quyosh u g'orni saqlamasligi uchun ammo kechki quyosh taqriu ularni o'zini kesib kesib o'tib ketardi ya'ni ustidan tegib tegib o'tib ketardi ozginadan ba'zi ulamolar shu yerda yo'q tegmasdi kesib o'tib ketardi degani tegmay o'tib ketardi deb tarjima qilgan lekin alloh alam bu to'g'ri emas chunki aks holda ularga deb aytishligdan nima ma'no qolardi yuqorida g'orga degandek g'ordan o'tib ketadi derdi bir xil qilib bo'ldi edi chiqishda tiymagan shuning uchun g'orga tiyib o'tib ketardi dedi ammo botishda tiygan shuning uchun ularga kesib o'tib ketardi deyapti xulosa shu allohni rahmati ularga quyosh doim tushaydigan ham qilib qo'ymagan masalan sharqqa qaratib g'orni og'zini ertalabdan peshingacha tushib yotardi yoki hech ham tushmaydigan qilib qo'ymagan g'arbga qaratib peshindan keyin tushishni boshlardi ertalab bo'lsa tushmasdi yo'q unday qilmayapti ikkala vaqt ham tongdan peshingacha peshindan kechqurungacha kerakli joyga tushadigan qilib qo'ygan tongdan peshingacha g'orga tushadi g'or, gor zahlamasligi uchun peshindan keyin quyosh botar paytlarda birma bir ularni bir, ustidan o'tib ketadi quyosh taqri degani shu ularni kesib kesib o'tib ketardi shimal shimol shimol tarafdan deyilyapti ya'ni, de tarafıdan, tarafıdan de desiniz, yani pette, kisip, bu yerda o'zi o'ng tarafidan chap tarafidan deganda nimani nazarda tutyapti desangiz g'orni ichidagi holatni nazarda tutilyapti ya'ni mana g'orni ichida o'tirsangiz quyosh chiqayotgan paytda o'ng tarafidan o'tib ketadi -kul g'or botayotgan paytda esa chap tarafga qarab unday kesib o'tib ketadi quyosh nuri bu o'sha g'orni ichidagi odamga nisbatan aytilayotgan gap o'ng tarafi chap tarafi deb yani xulosa qilib aytsak quyosh chiqayotgan paytda to'g'ridan to'g'ri tegmagan botayotgan paytda bo'lsa birma bir ozgina ozginadan tigib o'tib ketgan ularga ana shuni tazavaru va taqrizu deb gapirilyapti keyin aytadikimiaya mana shu ollohning oyatlaridan ya'ni mo'jizalaridan shunday holatga olloh ularni tavfiqi bilan olib bordi insonga o'ziga qo'yib bersangiz bunaqa sharoitni o'zi tanlolmaydi inson mana shuning uchun oyatning davomida aytyaptiki kimniki olloh hidoyat qilsa ana shu hidoyatlangandir kimniki olloh adashtirib qo'ysa bas siz unga hech qachon murshid valini topa olmaysiz bu oyatni yuqoriga bog'liqligi ikki xil ko'rinishda tafsir qilinadi birinchisi ularga olloh mana shunday tavfiq berdiku shunday g'orni topishga uch yuz yil uxlasa ham chirib ketmaydigan sovuqdan uch yuz yil uxlasa ham issiqdan hidlanib ketmaydigan na u yog'i na buyog'i yomon bo'lmagan bu hamma tomondan qulay g'orga olloh ularni muvaffaq qildi hidoyat qildi kimni olloh ana shu dunyoyu oxiratn yaxshiligiga hidoyat qilar ekan mo'min odamni olloh hidoyat qilsa ana shu odam hidoyatlangan bo'ladi ammo agar olloh bir odamni hidoyat qilmasa na dunyosida na oxiratida o'ziga bunday qulaylikni topolmaydi inson dunyoda ham de, xor bo'lib o'tadi oxiratida ham xor bo'ldi demak bu tafsirga ko'ra maqsad olloh bir bandani dunyosida ham ana shunday hidoyatlab qo'yadi xohlagan bandasini ya'ni kerakli joyga olib borib qo'yadi degani shu odam hidoyatlangan odam agar olloh yo'l ko'rsatmasa inson xor bo'ladi ikkinchi tafsiri olloh kimni hidoyatlasa yani ana shu hidoyatlangandir kimni adashtirsa esa unga yo'l boshlovchi murshid valiyni topolmaysiz degani mana shuncha qissalarni ko'rib eshitib ham olloh hidoyatlagan odam hidoyatlanadi olloh hidoyatlamagan odam bu qissalarga iste'zo qilib kulib o'tiraveradi hech uni yo'lga boshlaydigan valiyni topolmaysiz unga befoyda bunaqa gaplar endi oyatdagi yana bir lafzga to'xtalaylik kimni olloh hidoyat qilsa hidoyatlangan bu tushunarli kimni olloh adashtirsa unga siz murshid valini topa olmaysiz vali insonni boshqaruvchi mutavallisi deyiladi murshid esa hayratda qolgan insonga to'g'ri yo'lni ko'rsatib oladigan odamni murshid deyiladi masalan siz ba'zan valiyingiz bilan yurasiz lekin murshidiz bo'lmaydi bu bunga bir misol tasavvur qiling dadangiz bilan ketyapsiz yo'lni yo'qotib qo'ygansizlar dadangiz sizga vali ya'ni himoyachi hozir lekin yo'l qayerdaligini bilmayapti shunda yo'l bidan bir odam chiqadida qayerga ketyapsiz deydi falon joyga desangiz ko'rsatib yuboradi sizga ana shunda bu odamni murshid deyiladi u sizni himoya qilmayotgandir lekin sizga to'g'ri yo'lni ko'rsatib yuoryapti ba'zan ikkalasi bitta odamda jamlanadi ham valiyiz bo'ladi u ham murshidz bo'ladi farq shu ekan murshidni ma'nosi bilan valiyni ma'nosida maqsad olloh aytyaptiki olloh kimni adashtirsa u inson na dunyoda himoyachi topa oladi oxiratda ham na unga bir hayratda paytida yo'l ko'rsataolayotgan odam topoladi bu yerda ashobil kaf topolganligi ham valiy olloh ularni mana himoyachisi bo'ldi ham olloh ularni murshidi bo'ldi ya'ni qayerga borishni olloh ko'rsatib qo'ydi mana shunday qulay g'orga ular olloh hidoyatlagan odam ekanligidan ana shunga ishora qilinyapti agar olloh ularni hidoyatlamaganda va adashgan bo'lishganda na valiy topisholmasdi ularni zolimlardan himoya qilgan na ana shu g'orni ko'rsatadigan murshid de topolmasdila demak mo'min inson hayotda hayratda qolgan paytda nima qilsam ekan qayerga borsam qayerga hijrat qilsam kim meni kutib oladi kim menga himoya beradi deb turgan paytda hidoyat so'rasin ollohdan uni oyoqlari kerak joyga yo'llab boradi olloh uni valisi olloh uni murshidi bo'ladi va hidoyatga loyiq bo'lishi kerak albatta ammo agar inson adashgan yo'llarga kirsa masiyat Ma yo'llariga kirsa olloh adashtirgan bo'lsa endi bu odamga na vali na mushid topilmaydi endi keyingi oyatda ularni g'ordagi holatlari qanday qilib olloh ularni himoya qilib qo'ydi shu haqida gapiriladi bugun bu mavzuni yakunlamoqchi edik vaqtimiz yetmadi inshaalloh keyingi darsda mana shu o'n sakkizinchi oyatdan davom ettiramiz ettiramizub ashadu alla ilahi ila ant